Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehr-i Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehr-i Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasul akram alayhissalotu vassalomga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Azizlar, buyuk Ramazon oyining kechalarida taroveh namozlari asnosida olib borayotgan ma'rifiy suhbatlarimizni davom ettiramiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarni hammamiz uchun foydali, barakotli, xayratli bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Ma'lumki, bu yilgi turkum suhbatlarimizni Allohning zikri ila qalblar orom topur deb nomladik. Haqiqatan Allohning zikridan boshqa narsa bilan qalblar orom topa olmaydi. Qalblar buzilishi mumkin, kirlanishi mumkin, mag'ar bosishi mumkin boshqa narsalar bilan. Faqat Allohning zikri bilan inshaalloh qalblar orom topadi, pokiza bo'ladi, tozalanadi, munavvar bo'ladi. Zikrni avvalida Alloh taolo siz bilan bizga farz, vojib, sunnat qilgan ibodatlardir. Ana ularni ado etib mukammal qilib bo'lganidan so'ng nafl ibodatlar orqali yana Allohga qurbat hosil qilish, qalbni yana ham poklash va uni nurlantirish, qalb nuri bilan ko'p narsalarni ko'rish martabasiga erishish yo'lida mu'min musulmon bandalar doimiy ravishda harakat qilib kelishgan. Bu ixtiyoriy, har bir o'zini saviyasini orttirib, qalbini pokligini ziyoda qilmoqchi bo'lgan insonlar ana o'z ixtiyorlari bilan bu ishlarni qilishadi. Turli munosabatlar bilan bo'ladigan zikrlar, Rasul akram alayhissalotu vassalomdan sobit bo'lgan alohida zikrlar aytdikki, doimiy ravishda bandani turli munosabatlarda ham Alloh taolo bilan bog'lab turadi. O'tgan kungi suhbatlarimizda bomdod namozini o'qib bo'lib qilinadigan zikrlar to'g'risida so'z yuritdik. Ana o'sha zikrlarni tugatib masjiddan chiqayotganda aytadigan o'zini zikri bor. Allohumma inni as'aluka min fadlik. Ya'ni masjiddan chiqayotib Allohning fazlini so'raydi. Kirayotib qadam qo'yayotganda rahmat eshiklarini ochilishini so'ragan edi. Endi banda masjiddan chiqayotib Allohning fazlini so'raydi. Allohning fazli nihoyatda keng, xayratlari ko'p. O'shularni hammasini menga bergin. Qo'limdan kelganicha uyingda ibodatni qilib, zikrni qilib, o'zingni demak ko'rsatmang asosida turib mana chiqyapman. Endi o'zing menga fazli karamingdan ko'rsatgin degan umiddagi duo. Ana viqor bilan yana Allohning zikrini qilib uyiga yetganda esinglarda bo'lsa chiqayotib chiqish duosini o'qigan edi chiqadigan odam. Endi uyiga borib kirayotganda kirish duosini o'qiydi. Allohumma inni as'aluka khayral mawlizi wal makhraji. Bismillahi walajna va bismillahi kharajna va alallohi tawakkalna. Ana kiriyatib, ana Alloh seni isming bilan, men sendan, o'zingdan kirishni eng yaxshisini so'rayman. Ya'ni men hozir uyimga kiraman. Shu kirishim dunyodagi eng yaxshi kirish bo'lsin. Dunyodagi barcha xonadonlarning ichida, dunyoda xonadonlariga kiriyotgan odamlarning ichida meni kirishim eng yaxshisi bo'lsin. Qarang, umidni buni barakani qarang, dunyoda hech kim uyiga kiryotib shuni ayta olmaydi. Odam bolasini aytgani bunga to'g'ri kelmaydi. Rasululloh alayhissalotu vasallam aytganlari uchun jamlovchi bo'lgan.
Agar himmat qiladiganlar bo'lsa, boshqa xalqlardan bir so'rab, tarixini o'rganib ko'rsangiz, kim uyiga kiryapti bir narsadir ekan. Ko'pchilik so'kinib kiradi, eshigini tepib kiradi, baqir chaqir qilib kiradi. Ana uni qilib qo'ymabsan, mana uni qilib qo'ymabsan deydi. Nima bo'lsa bo'ladi. Lekin musulmon odam Allohning ismi bilan kirishi dunyodagi eng yaxshi kirish bo'lishini tilab kiradi. Kirishimiz ham, chiqishimiz ham Alloh bilan bo'ladi. Alloh yo'l bersa bo'ladi, bo'lmasa yo'q. Yana Allohga bog'lanish, yana Allohni o'ziga havola qilish, yana Allohni o'zidan baraka so'rash. Bunaqa holat faqat musulmon bandalardagina bo'ladi. Boshqalarda yo'q. Bo'lsa aytsin. Ana endi uyga kirgandan keyin odatda nonushta bo'ladi. Nonushtaning odoblarini ijtimoiy odoblarda yozganmiz. Qo'lni yuvib, bismillah bilan aytib, yaxshilab odob bilan ovqatlanib olib, oxirida zikr bor. Zikr Alhamdulillahillazi at'amana va saqana va ja'alana muslimin. Bu ham eng katta narsa. Ovqatni yeb bo'lib aytadigan gapni eng zo'ri shu. Bizga taom bergan, serob qilgan Allohga hamdlar bo'lsin. Eng muhimi bizni musulmonlardan qilib qo'ygan Allohga hamd bo'lsin. Bu dunyodagi ovqat yeb bo'lib aytiladigan eng go'zal hamd shu. Eng ajoyib shukr shu. O'rniga qo'yadigan keyingi ovqatlarini yana barakatli bo'lishiga sabab bo'ladigan zikr shu. Ana banda namoz o'qisa ham Robbisiga bog'lanyapti, ovqat yesa ham Robbisiga bog'lanyapti. Zikrni fazli shu. Har doim bandani Robbisi bilan bog'lab turadi. Shuning uchun bu narsalar uncha qiyin narsa emas. Sekin-sekin, hali aytganda bir kunda bo'lmaydi, bir oyda bo'lmaydi. Sekin-sekin o'rganmasa bo'ladi inshaalloh. Yo'lga qo'ysa haligi gap. Dunyodagi eng go'zal narsa, eng barakatli narsa, eng xayrli narsani qilib yurgan bo'ladi. Turib endi ishga jo'naymoqchi, ko'chaga chiqmoqchi, kiyim kiyadi. Kiyim kiyishda ham Allohning ne'mati kiyim. Unga ham Allohga bog'lanish kerak. Allohumma lakal hamdu kama kasawtanihi as'aluka khayraha wa khayra ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Allohum manga shu kiyimlarni kiygizganing uchun hamdu sanolar bo'lsin senga. Men mana shu kiyimlarni yaxshiligini sendan so'rayman. Yomonligidan panoh so'rayman. Ana dunyoda kiyim kiyayotgan inson bolasi aytishi mumkin bo'lgan eng yaxshi gap shudur. Avvalo kiyimni unga ne'mat qilib berib qo'ygan zotga hamd, shukr, sano so'zlari. Alloh bermasa hech kim buni qila olmaydi. Endi shu kiyimni kiysa yaxshilikka bo'lishi mumkin, yomonlikka bo'lishi mumkin. Demak, kiyimni barchasini kiyishdan faqat yaxshilikni ber. Yomonligingdan panoh so'rayman, bu kiyimdan keladigan manga deyapti. Mana bu ham eng go'zal narsa. Mu'min musulmon bandani Alloh taolo unga bergan kiyim deb nomlanish ne'matiga shukrni o'rniga qo'yishi shu. Unga bo'ladigan munosabati shu. Boshqalar nima deydi? Yoqarmikin, ko'chaga chiqsam hamma qoyil qolsa kerak. Ha? Balanchinikidan qimmatidan olganman. Yana nima desa deydi? Bari o'sha manmanlik, faxr, kibriyo. Yana nimadir bu narsalar bor. Bu yerda musulmon odamda unaqa yo'q. Avvalo kiyimi kamtar kiyim. Qolaversa Allohning ne'mati va kiyim kiyishdan, uni kiyib yurishdan Allohga bog'lanishi o'sha zotga hamd aytib, shu kiyimi faqat yaxshilik uchun bo'lishi, yomonlik uchun bo'lmasligidan panoh tilash orqali bo'lyapti. Mana buni ham o'ylab ko'raylik. Shuning uchun bizning dinimiz bizga buyuk ne'mat. Bu dunyomiz uchun, oxiratimiz uchun, insonligimiz uchun, oilamiz uchun, jamiyatimiz uchun, butun insoniyat va olam uchun chiqdi.
ko'chaga chiqdi, nima qiladi? Markab minadi. Avvallari ot mingan odamlar, boshqa ulovlarni mingan. Hozir ko'proq avtoulov miniladi. Ana o'sha Rasuli Akram alayhissalotu vassalom qachon ulov minsalar, bir safarga chiqadigan bo'lib, yo'l yuradigan bo'lib, ulovlari turib, tiklanib yurishga shay bo'lganda ana duoni o'qiganlar. Duo o'zi Qur'onda kelgan, buyruq shaklida kelgan. Avvalo 3 marta Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar deganlar. Nima uchun? Inson piyoda yurishi qiyin. Ulovga minishi unda bir ko'tarinkilik keltiradi. Misol uchun o'sha vaqtda tuyani minsa, u balak bo'lib ketgan. Hammadan yuqori turibdi. O'tirgan joyida endi bemalol ketadi, tuyasi yuradi. Hozir mana mashinaga minsa, o'sha ham shu piyoda ketganlardan u ustun bo'ldi. Mashinasini rusumi sal yuqoriroq bo'lsa, toza hovli qilib ketadi. Ana Allohu akbar deb o'zini pasaytiradi. Ulov minganda insonda paydo bo'ladigan ko'tarinkilik, maqtanchoqlik, boshqalardan ustunman degan his tuyg'uni Allohu akbar so'zi bilan pastlatadi. Men azgina ko'tarildim, lekin katta yuqoridagi zot Allohning o'zi. Men hech narsa emasman, pastman. Deb ana 3 marta Allohu akbarni aytish bilan o'zini o'zi joyiga qo'yib oladi. Ana u piyoda ketayotganlardan ustunman degan kalladagi xayol chiqadi. Ular ham menga o'xshagan odam, lekin Alloh menga shu ne'matni berib qo'yibdi degan holat keladi. Avvalgi turk sultonlarini bir nomsiz vazirlar bo'lar ekan, xizmatchilari. Ular oldin faytonda yurishgan. Bu odam ot minib shu faytonning atrofidan oldindan orqadan o'tib yurar ekan. Yurib-yurib o'zini vaqti kelganda paytonni yaqinga kelib, pardani ochib, kallasini ichiga tiqarib, Allohu akbar deb 3 marta baqirar ekan. Shu sultonlar bizni o'zimizni hovli qilib ketmaylik, Allohning ismiga sizga sovib turgin deb shuni vazifador qilib qo'yishgan ekan. Hali paytonda ketyapti, odamlar ehtimol yo'lda kutayotgandir, gul sotishayotgandir, nimadir qilyapti, hovli qilib ketmaylik. Deb o'sha odamni qilishi shu ekan, boshqa ishi yo'q ekan. Har zaman lozim topganda o'sha sultonni faytonini dimasidan darchasidan kallasini suqib Allohu akbarni 3 marta aytar ekan. Boshqa gap yo'q. Shu bilan haligi hovliqqan bo'lsa pasayar ekan. Mana nimada markab minganda arabchasida zuhu deydi. Zuhu degani ko'ngildagi ko'tarinkilik, o'zini yuqori his qilish, mansirash holatini shu 3 ta Allohu akbar bilan inson pasaytiradi. Keyin o'sha Qur'oni Karimdagi Subhanallazi sakhkhara lana hada va ma kunna lahu muqrinin va inna ila robbina lamunqalibun o'qiydi. Pok bo'ldi. U zotiki buni bizga xizmatkor qilib bergan. Men mingan ulovimni menga xizmatkor qilib bergan zot pok bo'ldi. Agar u zot buni menga bermaganimda meni hech qanaqa choram yo'q edi. Alloh berdi minyapman. Bermasa ilojim yo'q edi. Ya'ni bandalikni tan olish, Allohni demak maqtovini o'rniga qo'yish, poklab yod etish, bergan ne'matiga shukr keltirish. Ana undan keyin demak zikrni davomida duoda Allohumma inna nas'aluka fi safarina hada al-birra va taqva va min al-amali ma tarda. Allohum biz ushbu safarimizda sendan yaxshilik va taqvoni so'raymiz. Borib kelganimizsa, uyimizdan chiqib ketyapmiz. Borib kelganimizsa, biz bilan nima? Yaxshilik va taqvo hamroh bo'lsin. Men qiladigan ishim hammasi yaxshilik bo'lsin. Taqvodan chetga chiqib ketmay. Va minal amali ma tarda. Va qiladigan amallarim hammasi sen rozi bo'ladigan amal bo'lsin. Seni narazı kıladığın işi kıp koymayı. Çünkü yol hadiselerde toladı. Her halat buluşu mümkün. Ana seferinin başından yol varıp Allah'ın özünden mumun bende soru var yaptı. Mani seferim fakat yakşilikten ibaret olsun.
mani taqvomdan iborat bo'lsin va sen rozi bo'ladigan amalnigina qilayin, seni norozi qilib qo'ymaydigan so'rov. Allohumma hawwin alayna safarana hada va tu'i anna bu'dahu. Allohum bizga mana shu safarimizni o'zing yengil qilgin, oson qilgin, uzog'ini yaqin qilgin. Bu ham eng go'zal so'rash. Safarni oson bo'lishini so'rash, safar juda mashaqqatli narsa. Alloh oson qilmasa banda juda xiylanib qoladi. Ana uzoq bo'lsa, uzoqni yaqin qiladigan Allohning o'zi ana o'shani so'raydi. Allohumma anta sohibu fis safar wal khalifatu fil mali wal banina wal ahl. Allohum, sen safarda meni sohibimsan. Qayerda bo'lsam birgasan. Himoyamni qilib turasan. Meni hifzingda saqlab turasan. Uyda qolgan bola, molim bormi, dunyom bormi, bola chaqam bormi, ahlim bormi, ularga meni o'rnimga sen xalifasan. O'zing saqlaysan bularni ham. Ko'ryapsizlarmi? Bu inson aqliga kiradigan narsa emas bu. Rasuli akramga Alloh taolo o'zi bildirgan shuni qilganlar. Bo'lmasa inson aqliga kiradigan narsa emas. O'zi safarga jo'nab ketyapti, safarida Allohning hifzi himoyasini so'rayapti. Uyida qolgan moli mulki, bola chaqasi, ahli ayolini ham Alloh o'zing xalifasan, o'zing o'rinbosarsan, o'zing himoya qilgin bularni ushlab turgin deyapti. A'udhu bi kalimatillahi tammati min wa'fa'i safar va ka'abati al-manzar va su'ul munqalabi fil mali wal banina wal ahl. Man Allohni o'zidan panoh tilayman. Safarni qiyinchiliklaridan, manzarani xunukligidan, yomon bir holga tushib qolishdan va mol, bola chaqa, ahli ayolda yomonlik o'zgarish bo'lishidan. Mana musofirni duosi shu. Safarni duosi shu, rukub ulovga minishni duosi shu. Rasul akram alayhissalotu vassalom har safar shuni qilganlar, sahobalari qilishgan, tobiinlar qilishgan, undan keyingi musulmon avlodlari qilishgan. Hozirgi kunda musulmon davlatlarini uchoqlariga, samolyotlariga chiqqanda, samolyot yugurib turib ko'tarilayotganda kapitanlar hammasi shu duoni o'qishadi. Ularga majburiy qilingan. Aytadi, hozir biz safar duosini o'qiymiz deb turib o'qishadi shuni. Boshqa yerlarda ham shu. Hozir bizda ham ba'zi bir odamlar markablariga osishibdi, o'sha subhanallohi saharalarni yozib qo'yilgan, eslab turadi. Ba'zi bir odamlar moslama olgan, yondiraman deb kalitni borasa, shu duoni o'qiyapti ovoz chiqib. Mana bularni biz o'zimiz o'qiydigan bo'laylik. Sekin-sekin o'rganib olsak, juda katta xayr. Juda ulug' baraka. Nihoyatda nima? Bizi nozik bir paytda Robbimiz subhanahu va taolo bilan bog'lab turadigan duo, iltijo. Hammasi yaxshilik, hammasi baraka, hammasi o'zimizni foydamiz. Haligi aytgandek, Allohga bog'lanib turish vositasi. Bular hammasi, demak, siz bilan biz o'zimiz sidqidildan quvonib yurib ishtiyoq bilan qilishimiz kerak bo'lgan narsalar. Chunki otalarimiz, bobolarimiz, momolarimiz mana shuni qilib yaxshilik topishgan, xayr topishgan, baraka topishgan, dunyoning peshqadam xalqlari bo'lishgan. Xo'p, hozir domla bilan gaplashib o'tirib, ozgina tarixni esladik. Shu 89-yillarda hamma tarafdan ruxsat olib, dini ishlarni tashkillashtirganimizda O'rizor dahasi endi qurilish bo'layotgan edi. Oldi uylar bitgan, qolganlari bitay deb qolgan, yangi yer olganlar ham ko'p edi. Lekin xalq g'ayrat qilib shu masjidga asos solgan. Juda ham katta shavq bilan, zavq bilan qurilish qilishgan. Hamma tarafda O'rizorda masjid bo'layapti ekan, O'rizorda masjid bo'layapti ekan deb odamlar kelib ko'rib, alhamdulillah o'sha vaqtda shunaqa bo'lgan. Shuning uchun mana shu masjidni qavmiga,
mahalla ahllariga o'sha vaqtni eslatib bir tashakkur ham aytmoqchimiz. Ana o'sha vaqtdagi g'ayrat asosida bo'lgan masjid hozir ham eng ko'rkam masjidlarimizdan, eng namozxoni ko'p, eng taqvodor odamlar yig'ilgan joyini, demak, markazi hisoblanadi. Alloh taolo yana ham bu ishlarni ziyoda qilgan bo'lsin. Domla bilan birga chiqib masjidga kirishimizga kelganda, demak, Ismoiljon odamlardan savol tushibdi yozma ravishda ham ozaki kitoblar lotin alfbosida ham bo'ladimi degan savol degan gapni aytib qoldi. Shunga javob eshitishni istashyapti ekan deb. Alhamdulillah, kitoblar lotin alfbosida bo'ldi. Bo'ldi. Hozir bitta kitobni ham lotin ham kiril alfbosida ikkita kitob, biri lotincha alfboda, biri kirilcha alfboda. Kitobning nomi Mo'minning me'roji, mufassal namoz kitobi. 200 betdan ko'p. Namozni avvalidan oxirigacha hech narsasini tushirmasdan qilishga harakat qilingan. Nomiki namoz bo'lsa bor. Chunki ko'ryapmiz, ba'zi bir odamlar namoz o'rganishga qiynalishadi, shaxsdan xatolarga yo'l qo'yishyapti. Kelib qo'shilgandan keyin davom ettirishni bilishmaydi, boshqa holatlari bor. Shularni hammasini e'tiborga olib, ana chiqarildi, hozir sotuvga ham chiqdi. Ikkovi ham sotuvga ham chiqdi. Kecha juma kuni bir odam menga olib kelib, jumadan keyin shunga imzo chekib bering deb o'sha kitobdan bir nusxa berdi. Kimga deb yozay desam, bir singlimiz otib qolancha shu kitob asosida namoz o'qiyman deb niyat qilyapti, bir duo ham qilasakan deyapti. Ana o'sha duoni qilamiz inshaalloh. Lotin alfbosida yaxshi o'qiydiganlar bemalol olib o'qishlari mumkin. Bu mulohaza anchadan beri bor. 1.5 yil, 2 yildan beri odamlar maxsus qabulimga kirib ham aytishyapti. Internetdagi savol-javob ruknida ham yozishyapti. Mana lotincha o'qiydigan yigit-qizlarimiz 22-23 yoshga kirishib qoldi. Bir namoz o'rgataylik desak, kitob topolmayapmiz, kirilchani o'qishga qiynalishyapti. Yana shunga o'xshagan gaplar juda to'g'ri, xayrli, barakotli mulohazalar. Shuni men aytdim, Ismoiljon aytdiki, u qog'ozini qilishga vaqt o'tadi. Unaqa bo'lsa, hozir elektron nusxasini tezda qilaylik deb hamma kitoblarimizni elektron nusxasi lotin harfida ham bor. Bolalar xalqaro Apple Macintoshni butun dunyo bozoriga kirishgan. O'sha yerda, demak, do'kon bor. Kim qaysi kitobni xohlasa, sotib olishi mumkin. Hozir o'zimizni so'mga ham elektron yo'l bilan kompyuter orqali kitoblarni sotib olish uchun, demak, shartnomalar tuzildi. Menimcha harakat bo'lyapti. Bu tarafdan o'zimizni so'mga ham odamlarimiz olib, ho kirilcha, ho lotincha kitoblarimizni kompyuterlarda o'qish imkonlari juda ham keng bo'ladi. Hali hanuz boshqalar qilgani yo'q. Bu bolalar ertaroq harakat qilishib shuni qilishdi. Duo ham qilasizlar, inshaalloh xohlovchilar borsa olib o'qiydi. Uchinchidan kitoblarimizni ko'pini ovoz nusxasi ham bor. Ovoz nusxasi degani kitobni disketga yozilgan ovoz bilan. Men o'qiganman, bolalar yozgan, yaxshilab uni tahrir qilishib, ovozlarini sozlashib qo'ygan. Biz ko'zlaganimiz ko'rish qobiliyatlari zaif odamlar, keksa bo'lib kitob o'qishi qiyinlashib qolgan odamlar, ba'zi bir mehnat sharoiti tufayli kitob o'qishga imkoni yo'q kishilarga aytilgan, lekin juda ko'pchilik odam foydalanyapti. Hozircha lotincha o'qiy olmayapman deganlar ham o'shundan foydalansa ham bo'ladi. Xohlaganicha eshitishadi, xohlaganicha takrorlashadi, qaytarishadi. Hech unaqa qiyinchiligi yo'q. Yana duo qilib turasizlar inshaalloh. Keyingi, demak, paytlarda boshqa kitoblarni ham lotin alfbosida chiqarishga harakat bor. Men taklif qildim, shu iymon kitobidan boshlanglaringiz deb. Hozir shu harfni biladigan, tahrir qiladigan odamlar ish boshlashgan, harakat bor. Inshaalloh bu ham yo'lga qo'yilib qoladi. Xo'p, domlamiz aytganlaridek, hozirgi kunda biz eng buyuk kechalarni yashab turibmiz. Ramazon oyining oxirgi 10 kechasi
365 gündən ibarət yilini keçələrinin ən uluğu hesablanadı. Bu keçələrdə qılıngan hər bir yaxşı əməl acrı savabı nəhayətdə küçlük və kəttə və kub bolədi. Ana oşanı biz qanimət bilişimiz kərək. Hop, oşun üçün qoldan kəgənəcə ibadət qılıb, tilavat qılıb, Allahın zikrini qılıb, xayri ihsan qılıb, beva beçaralardan xəbər alıb, qoldan kəgərlər. Ana oşu işlərini köpəytirilsə, yana həm yaxşı bolədi, xayirli, bərəkatli bolədi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bu sohbətlərimizin özün bərəkatli bolüşünü, həmməmizgə mənfaatli bolüşünü, ilmimiz, marifətimizin ziyadə bolüşüdə yardımcı bolüşünü nəsib etkin. Ahirətdə isə tarazı basadıqan uluq və sər-səvab işlərdən bolüşünü özün nəsib qırgın. Pərvardigara bunga oxşaş marifi sohbətlərimiz bərdavam bolüşüdə, mənfaatli bolüşüdə, təkrar-təkrar gəlişüdə özünün yardımından umut varmız. Yardımını ayamagin, daima mədədkar bolgan. Və sallallahu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammed və ala alihi və ashabihi əcma'in bir rahmetike ya erhamer rahim.